assalomu alaykum aziz kanalim obunachilari bugun sizlar bilan kanaj tayyorlaymiz birinchi idishimizga sut o'simlik yog'i va plitka shokoladni qo'yib mikrovalnovkada mana shu massa hosil bo'lguncha aralashtirib olamiz mayin hosil bo'lguncha yaxshilab aralashtiramiz buni hamma to'rtlar uchun ishlatsa bo'ladi tinmay aralashtiramiz tinmay aralashtirganimizdan so'ng mana shunday mayn hosil bo'lishi kerak videomning masalliqlar qancha kethishini opisанияmda qoldiraman mana videom sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman